g'alladan bo'shagan yer maydonlarining takroriy ekin ekish uchun ehtiyojmand oilalarga ajratib berilayotgani yerdan samarali foydalanish aholi bandligini ta'minlash oilalar daromadini oshirishda muhim ahamiyat kasb etmoqda joriy yilda qashqadaryolik mirishkorlar ham bir yuz o'ttiz yetti ming besh yuz gektar yerda g'alla yetishtirib hosil olishdi bugungi kunda dalalarda takroriy ekin ekilib parvarish qilinmoqda shahrisabiz tumani misolida oladigan bo'lsak joriy yilda 3820 gektar g'allalardan va shuningdek 80 gektar ertagi ekinlardan bo'shagan yer maydonlariga takroriy ekin sifatida sabzi sholg'om turp ko'ngaboqor va boshqa oziqabop ekinlar ekilib parvarish qilinmoqda shuning hisobidan daftarlarda turgan 1500 nafar fuqaro qo'shimcha daromad manbaiga ega bo'ldi yana bir muhim jihati aholiga yengillik yaratish maqsadida fermerlar tomonidan yerlar haydalib ekin ekishga tayyor qilib berildi o'n to'qqiz yil bo'ldi fermer bo'lganimga oldingi zamonlarga shu faqat yerdan bo'shagandan ulgursak shudgor qilaydik yotadi yer yangdi foydalanmasdan mana hozir davlatimiz rahbariga ming rahmat mana bizga yerdan foydalanishni o'rgatdi ilmini o'rgatdi hozir xalqimiz juda xursand mana shu hammasi bir gektar ikki gektardan yer olgan hammasi mosh ekkan oziqabob ekinlar ekkan kelgan odamga yerini haydatib tekislab tayyorlab berdik mana shu takroriy ekin man fermer bo'laigan bo'lsam manga ham fyd mana foydalanadigan xalqimizga ham foyda sadulla boymurodovning 3 nafar o'g'li issiz, turli yollanma ishlarda ishlab ro'zg'or tebratishadi o'tgan yili farzandlari bilan 1 gektar yer olib sabzi ekishdi 35 million so'mgacha daromad ko'rishdi joriy yil ham yana 1 gektar yer olib dehqonchilik qilishmoqda bu yil bir gektar sazini sariq mushti novini ekkanmiz <manyans> bu sabzi juda shirin xaridorbop qirq qirq besh tonna olsa bo'ladi sozi ming so'mdan sotgan taqdirimizda ham qirq besh million pul bo'ladi bu bizga katta daromad e'tiborli jihati g'alladan bo'shagan bir qarich yer ham bo'sh qolgani yo'q har bir fuqaroga tajribali dehqonlarning biriktirilishi agrotexnik tadbirlarga fermerlarning bosh qoshligi samaradorlikni yanada oshirmoqda o'tgan yili shahrisabz tumanida takroriy ekin ekish hisobiga ellik ming besh yuz o'ttiz tonna poliz va sabzavot mahsulotlari yetishtirilib ichki bozorga yetkazib berildi bu yilgi reja esa ellik bir ming yetti ikki yuz sakson tonna yakkabog' tumanida ham 5050 gektar yer maydoni takroriy ekin ekish uchun ajratilgan bo'lib g'alladan bo'shagan 690 gektar yer bir ming nafar ehtiyojmand fuqaroga bo'lib berildi ayni kunlarda parvarishlash ishlari amalga oshirilmoqda men o'zim dehqonchilikka qiziqaman o'tgan yili ham bizga ellik sotix yer berilgan edi bunga sabzavot mahsulotlarini ekdik daromadimiz o'rtacha o'n besh yigirma millionni tashkil qildi bu yil g'alladan bo'shagan yerdan bir gektar yer oldim bizga buning qulayligi mana fermerlarimiz haydatib taxlab beryapti endi bu yil pomidor ekmoqchiman o'tgan yilgidan ham ko'proq daromad qilib ishlamoqchimiz ekin ekib yuqori daromad kutayotgan fuqarolar uchun mutaxassislar ishtirokida seminarlar tashkil etilib yerdan samarali foydalanish agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida sifatli bajarish begona o't va zararkonandalardan asrash borasida tushuntirishlar berilmoqda fermerlar tomonidan urug'dan tortib mineral o'g'itlar zarur texnikalar yetkazib berilmoqda